transport va moliya sohalaridagi ayrim huquqbuzarliklarni sodir etganlik uchun ma'muriy jazolar liberallashtirilishi munosabati bilan O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksiga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish haqida joriy yilning 30-noyabr kuni O'zbekiston Respublikasining 734-sonli qonuni qabul qilindi. Qonunga ko'ra quyidagi o'zgartirish va qo'shimchalar kiritildi. 128.1 moddasiga binoan transport vositasini boshqarish vaqtida haydovchilarning telefondan foydalanishi bazaviy hisoblash miqdorining 3 baravari miqdorda jarima solishga sabab bo'ladi. Bundan telefondan quloqchinlar orqali va qo'llarni ishlatmasdan turib so'zlashuvlar olib borish imkoniyatini beradigan boshqa uskunalar orqali foydalanish mustasno. 128.2 moddasiga binoan transport vositasini boshqarish vaqtida tele video dasturlarni tomosha qilish maqsadida transport vositasi salonining old qismiga o'rnatilgan monitordan yoki displeydan foydalanish bazaviy hisoblash miqdorining 1 baravari miqdorida jarima solishga sabab bo'ladi. 135 moddaga kiritilgan qo'shimchalarga binoan yo'l harakati qoidalarida nazarda tutilgan hujjatlari bo'lmagan shaxslarning transport vositalarini boshqarishida haydovchining yonida O'zbekiston Respublikasining ichki ishlar organlari yoki konsullik muassasalari tomonidan berilgan biometrik pasport yoki identifikatsiyalovchi ID kartasi mavjud bo'lgan taqdirda uning transport vositasini boshqarish huquqini beruvchi hujjatni transport vositasi ro'yxatdan o'tkazilganligi to'g'risidagi shuningdek transport vositasiga egalik qilish, egasi yo'qligida undan foydalanish yoki uni tasarruf etish huquqini tasdiqlovchi hujjatlarni transport vositalari egalarining fuqarolik javobgarligini majburiy sug'urta qilish bo'yicha sug'urta polisini o'z yonida olib yurishi talab etilmaydi. Qonunning mazkur bandi 2022 yil 1 mart kunidan boshlab amalga kiritiladi. 135.1 moddasiga kiritilgan qo'shimchalarga binoan transport vositalari egalarining fuqarolik javobgarligini majburiy sug'urta qilish bo'yicha sug'urta polislarida nazarda tutilmagan foydalanish davrida transport vositalarini boshqarish, shuningdek, faqat mazkur sug'urta polislarida ko'rsatilgan haydovchilar ayni shu transport vositalarini boshqarishi to'g'risida mazkur sug'urta polislarida nazarda tutilgan shartlarni buzilgan holda transport vositalarini boshqarish bazaviy hisoblash miqdorining 2/1 qismi miqdorida jarima solishga sabab bo'ladi. Ilgari bazaviy hisoblash miqdorining 1 baravari miqdorida bo'lgan. Shuningdek, fuqarolik javobgarligini majburiy sug'urta qilish bo'yicha qonunda belgilangan majburiyatning transport vositalari egalari tomonidan bajarilmasligi va bunday majburiy sug'urta qilinmaganligini oldindan ayon bo'lsa, bu holatda transport vositalarini boshqarish natijasida fuqarolarga bazaviy hisoblash miqdorining 2/1 qismi ilgari 1 baravari, mansabdor shaxslarga esa 2 baravari ilgari 3 baravari miqdorida jarima solishga sabab bo'ladi.